xodimni yaqin qarindoshlari demak og'ir kasal bo'lishi mumkin yoki nogiron bo'lib qoldi bu holatda moddiy yordam berish tartibi demak tashkilotni mehnat haqidagi boshqa huquqiy hujjatlar mehnat haqidagi boshqa huquqiy hujjatlarga nima kiradi o'sha jamoa kelishuvi jamoa shartnomasi ish beruvchi kasaba uyushmasi bilan kelishib qabul qiladigan ichki hujjatlar yoki o'sha ish beruvchi o'zi yakka tartibda qabul qiladigan hujjatlari buyruqlarida de demak ko'rsatib o'tilar ekan yani sadaka qəb etsək misal bu mehnat kodeksida xodimni yaqin qarindoshi og'ir kasal bo'lib qolsa yoki nogiron bo'lib qolsa xodimga moddiy yordam berilsin degan narsa yo'q yoki xodimga moddiy yordam berilsin degan narsa mehnat kodeksi tartibga solmaydi bu mehnat haqidagi boshqa huquqiy hujjatlarda ko'rsatilar ekan ya'ni misol tashkilotizda jamoa shartnomasida bu ko'rsatib o'tilgan bo'lsa demak sizga moddiy yordam berilishi mumkin o'sha yaqin qarindoshingizni misol vafoti munosabati bilan bo'lishi no mumkin og'ir kasallikka chalinishi nogiron bo'lib qolishi munosabati bilan demak moddiy yordam masalasi tashkilotni ichki hujjatlari jamoa shartnomalarida belgilab o'tilar ekan agar jamoa shartnomangizda moddiy yordam ko'rsatilgan bo'lsa unda beriladi uni miqdori ham misol ayrim bir tashkilotlar buni bazaviy hisoblash miqdoriga bog'lab qo'ygan ayrimlar mehnatga haq to'lashni eng kam miqdoriga bog'lab qo'ygan ayrim bir tashkilotlar xodimni lavozim maoshiga bog'lab qo'ygan ya'ni xodim o'sha yaqin qarindoshi og'ir kasal bo'lsa nogiron bo'lib bu qolsa yoki vafot etsa xodimni lavozim maoshini bir baravari miqdorida yoki kimlardir bir baravarigacha yoki kimlardir ikki baravari qilib demak tashkilot o'zini jamoa shartnomasida ko'rsatib o'tilar ekan sababi mehnat kodeksi mana oltmish yettinchi moddasi aytadiki tashkilot o'zini iqtisodiy imkoniyatlari moliyaviy imkoniyatlaridan kelib chiqib misol jamoa shartnomasida o'sha xodimni xodimga moddiy yordam boshqalarni nazarda tutishi mumkin ekan endi ayrim bir byudjet tashkilotlarida alohida qonunchilik hujjatlari ham bor mana buni ham misol bilan tushuntirib ketsam vazirlar mahkamasinig sakkiz yuz yigirma uchinchi sonli qarori bor sakkiz yuz yigirma uchinchi sonli qaror mana umumta'lim muassasasi xodimlarini mana pedagog xodimlarini moddiy qo'llab quvvatlashn tartibga soladi sakkiz yuz yigirma uchinchi sonli qarorini o'ttiz uchinchi bandi aytadiki e'tibor qiling bu qaror umumta'lim muassasasidagi xodimlarga taalluqli hammaga taalluqli ekan demanglar endi bizda asosiy kontingent mana umumta'lim muassasasidagi xodimlar ko'pchilikni tashkil qiladi sakkiz yuz yigirma uchinchi son qarordi o'ttiz uchinchi bandi aytadiki agar xodim o'zi og'ir kasallikka chalinsa yoki yaqin qarindoshlari og'ir kasallikka chalinsa yoki xodimni o'zi vafot etsa yoki yaqin qarindoshlari vafot etsa lavozim maoshini ikki baravari miqdorigacha e'tibor qiling ikki baravari miqdorigacha demak moddiy yordam nazarda tutilgan ya'ni yə. misol xodimni o'sha yaqin qarindoshi og'ir kasal bo'lib qoldi misol qaysidir bir maktabdagi misol ustozimizda aytaylik o'qituvchini yaqin qarindoshlari vafot etdi demak ushbu ustozga demak lavozim maoshini ikki baravarigacha miqdorda moddiy yordam berilar ekan endi yaqin qarindoshlar jumlasiga kim kiradi bu sakkiz yuz yigirma uchinchi sonli qarordi o'ttiz uchinchi bandida aniq ko'rsatib o'tilgan ota ona turmush o'rtog'i farzandi bo'ldi misol qaynotasi og'ir kasallikka chalinsa qaynonasi og'ir kasallikka chalinsa umumta'lim muassasasidagi xodimlarga demak moddiy yordam berilmas ekan chunki qarorda bu toifa qarindoshlar aniq ko'rsatib o'tilgan ota ona turmush o'rtoq farzand bo'ldi misol qaynotagiz yoki qaynonangiz vafot etsa yoki og'ir kasallikka chalinsa ovora bo'lib ariza yozmang chunki umumta'lim muassasalari bu pedagog xodimlariki aniq belgilab qo'yilgan sakkiz yuz yigirma uchinchi sonli endi bu degani bu hamma maktablarga shunaqa ekan emas misol xususiy maktabdagi o'qituvchilarni olaylik xususi endi xususiy maktablarga bu sakkiz yuz yigirma besh tadbi qilinmaydi xususiy maktablar endi u o'zini puli xohlagancha tasarruf qiladi misol xususiy maktabni jamoa shartnomasida misol xodimni nafaqat ota ona turmush o'rtog'i farzandi qaynota qaynonasi ham ularni jamoa shartnomasida balki ko'rsatib o'tilgandir xususiy maktablarda yoki boshqa tashkilotlarda hozir men aytgan sakkiz yuz yigirma uchinchi son qaror bu demak umumta'lim muassasalari ya'ni byudjet tashkilotidagi maktablarga yoki o'ttiz to'rt o'n olti bor o'ttiz to'rt o'n olti nizom bu tibbiyot xodimlarini mana qo'llab quvvatlash rag'batlantirishni tartibga soladi o'ttiz to'rt o'n olti nizom aytadiki agar tibbiyot xodimlarini demak yaqin qarindoshlari og'ir kasallikka chalinsa vafot etsa moddiy yordam berilishi nazarda tutilgan lekin o'ttiz to'rt o'n oltida yaqin qarindoshlarni aniq toifasi ko'rsatilmagan sakkiz yuz yigirma uchta aytib ketilyapti ota ona turmush o'rtoq farzand endi tibbiyot xodimlarini nimasida o'ttiz to'rt o'n oltida yaqin qarindoshlar jumlasi tartibga solinmagan ya'ni aniq bir kategoriya belgilanmagan endi bu holatda oila kodeksidagi yaqin qarindoshlarni demak qo'llaveamiz